Assalomu alaykum. Hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, assalomu alaykum hurmatli blogerlar, jurnalistlar. Bugungi murojaatim sizlarga. Mana o'tgan safar bir necha bor murojaat qilishimga qaramasdan hech qanday davlat tashkilotlari yoki rahbarlar mening murojaatlarimni e'tiborga ham olgan yo'q. Shuning uchun mana o'tgan safar mana yaqindagina chiqarganim Buxoro shahar prokurorini blogerlarga qilgan murojaatida butun blogerlar, O'zbekiston blogerlari, jurnalistlar bong urdi. Rahmat ularga, to'g'ri qilishdi. Lekin mana men Sardoba texnogen fojiasidan zarar ko'rdim. 114 million kredit oldim. O'sha kredit olishdan maqsad 2019-yil sayyor qabulga bizni chaqirishdi va viloyat prokurori hamda viloyat hokimining tashabbusi bilan oldin olib o'sha ochilib yopilib ketgan firmalar masalasida chaqirib o'shalarni tiklash to'g'risida menga savol bilan murojaat qildi. Nima uchun yopgansiz dedi. Men aytdim, mablag'im yo'q. O'zim shu ikkinchi guruh nogironiman, sog'lom yo'q. Mana shu men og'ir mehnat qila olmayman degan mavzuda gapirdim. O'shanda o'sha firmani ochsangiz, shu baliqchilik bilan shug'ullanadigan joyingiz bor ekan. Ha, bor dedim, onamga tegishli joy bor. Qani edi, agar mablag'im bo'lganda shu narsani qilaman deganda, ular menga mablag' kredit mablag'ini berishda yordam berishni aytdi. Rahmat berdi, lekin juda xursand bo'ldim. Ularga hali ham rahmat deyman, lekin taqdir ekan, taqozo bu taqdirning peshonasi deydimi. Shu ayni endi baliqlarimiz rivojlanib borishida peshonamizga mana Sardoba degan texnogen fojiasi bo'lib qoldi va o'sha paytda bizga kelayotgan kanal o'sha aynan Sardobadan olinadi suv. O'shani bir favqulodda vazirlikka o'tgan safar qog'ozini ko'rsatdim. Ularning aytishi bo'yicha 400-500 metr joyda kanalda urib ketgan ekan. O'sha buzilish, remont bo'layotganligi sababli bizni aynan meni baliqchiligimdan oldidan o'tadigan kanalda suv to'xtatilgan edi. Va shu ushbu holat 5 oy 6 oy davomida suv kelmadi. Bu bo'yicha men bosh vazir, muhtaram bosh vazirimizni tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash nimasiga ariza bilan kirdim. Hokim, ya'ni Do'stlik tuman hokimi Ulug'bek Uzoqovga kirdim, bizni sektor rahbarimiz ariza bilan murojaat qildim. Do'stlik tuman prokuroriga kirdim. Kirmadim, men hammasiga ariza bilan murojaat qildim. O'sha ariza bilan murojaat qilib, lekin hech qanday naf topmadim. Yordam berishmadi. O'sha yerda favqulodda vazirliklar keldi, haqiqatdan ham baliqlar nobud bo'lganligini ko'rdi, ular dalolatnoma tuzishdi. Keyin veterinariya keldi, Jizzax baliq sanoatdan keldi, ular o'shularni o'zlarini bildirib xatlarida hammasini xatlari bor. O'sha havoning keskin isib ketishi natijasida shu suvning yo'qligi, o'sha paytda videoni ko'rdilar, umuman yo'q edi. Birdan uni chorasi yo'q, suv yo'q, qayerdan olib kelaman? Bu kran bilan quyib to'ldirib bo'lmasa, tim bo'l, u yerda kran yo'q. Endi balkim o'sha paytda rahbariyat salgina nazar solganda biron bir yo'lini qilarmidik. Meni mablag'im yo'q edi, men shuning uchun chopdim, bu yoqqa chopdim, bu yoqqa chopdim. Buni qarang, o'sha paytlari sug'urta qila olmadik, tan olamiz, chunki mablag'imiz yo'q edi, sug'urtaga anchagina pul kerak edi. И agar bunday holat bo'lganda men kredit olmasdim. Hozirgi kunda do'stlar, mana shu hozir ko'rib turgan uy o'sha zalogga qo'yilgan, ya'ni o'sha bu yerda o'zimiz hozir yashayapmiz. Ertaga agar xudo ko'rsatmasin bank olib qo'ysa, bizni yashaydigan joyimiz qolmaydi. Bu joyda endi manzilimiz, yashaydigan joyimiz bo'lmagani uchun shu savdo do'konimizda uy qilib vaqtincha yashab turibmiz. Chunki o'sha paytda baliqdan yaxshi bo'lib ketsak, biron joydan uy sotib olib ko'chib o'tamizmi va mana shu biznesimizni sal rivojlantiramizmi dedik, amalga oshmadi. Bu endi peshona, bu taqdir.
Bunu men bunu ayblamoqchiman. Bu endi texnogen fojiasi bu peshonada bor ekan. Bu mana shu zarar bizga yetkazilgan zararni qoplab berishda juda ko'p joyga murojaat qildim. Men eng xafa bo'layotganligim, mayli buni tuman rahbarlari qo'lidan kelmas. Endi ularda kuchi yetmas. Lekin O'zbekiston Respublikasi davlat maslahatchisi o'rinbosari Alisher Usmonovga bir emas ikki marta kirdim. Bu kishi o'shanda ikki safar ham aytdim shu. Birinchi safar Do'stlik tumaniga o'sha 27 safxozda Shiyponda qabul qildi. O'sha yerda viloyat hokimining birinchi o'rinbosari, banklar, markaziy banklar, respublika markaziy banklari hammasi hokim, tuman hokimi, prokurorlarga tayinlab aytdi. Tadbirkor kuymas kerak. Bu yerda tadbirkorda ayb yo'q. Sug'urta qilmabdi bu tem bo'lib. O'zi aytyapti, mana shunaqa yopilib ketgan firmani qaytadan tikladim. Meni mablag'im yo'q deganligi mana eshitib turibsizlar. Buni o'sha paytda shu prokurorlar ham tasdiqladi, haqiqatdan ham yopilib ketgan firmani ochilgandi deb. Endi men xafa bo'layotganim o'sha davlat maslahatchisining so'zlari bir tiyinga qimmat bo'lib qolgan ekan deb qoldimda. Chunki hech kim o'sha bo'yicha shug'ullanmadi ham, kelmadi ham, e'tiborga olinmadi ham. Shunda davlat maslahatchisining o'rinbosari bu davlat tomonidan gapiriladigan inson emasmi bu? U kishi shu butun davlatimizni nomidan gapiradigan insonlar-ku. Nima uchun endi ularni gapi bir tiyinga qimmat? O'shani hatto eshitgan ham yo'q hech kim, tinglagan ham yo'q. Men shunga xafa bo'lib ketyapman. O'tgan safar mana Toshkent shaharda 25 noyabrda yana bordim. Aynan yana o'sha Alisher Usmonovga to'g'ri kelib kirdim xonasiga. O'sha yerda qabuliga kirdim. O'sha holat bo'yicha tushuntirdim. Hech kim e'tiborga ham olmadi dedim. Jahli chiqdi. Va meni alohida yozib oldi. Bu narsa bo'yicha ko'rib chiqamiz dedi. Mana o'tgan safar videoda yana aytyapman va bundan keyin ham aytaman, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining mana shu narsani e'tiborga olinglar, blogerlar va jurnalistlar, tadbirkorlarni himoya qilish o'sha yerda Urinov degan odamni xati keldi, o'tgan safar ko'rsatdim. O'sha yerda chiroyli qilib xatda ko'rsatyapti, komissiyaga qo'shilsin deb. Lekin tadbir mana shu o'sha davlat xavfsizlik xizmatiga o'tkazilibdi. Davlat xavfsizlik xizmati menga xat yubordi, o'sha kerakli hujjatlar yuborildi. Men o'sha kerakli hujjatlarni hammasini kopiya qilib yubordim. Lekin shu biroz vaqtdan keyin tergovchilar kelgan yo'q. Masalan, tergov qanday? O'sha joyda voqea joyini ko'zdan kechirish kerak. Suratga tushirish kerak, voqea joyini o'z ko'zi bilan ko'rgandan keyin bu haqiqiy tergov bo'ladi deb hisoblasa bo'ladi deb o'ylayman. Lekin kelgani ham yo'q, ko'rgani ham yo'q. Menga chiroyli qilib bitta xat javob keldi. Ushbu hodisa, siz yozgan hodisalar Sardoba texnogen fojiasiga aloqadorligi yo'q deb. Qanday ekan? Hurmatli Zuparov degan tergovchi ekan. Mana shunaqa o'sha kishini nimasi bilan bo'layotgan ekan, lekin men xafa bo'layotganim axir tushuntiryapman. U yerda ko'rsatilyapti Favqulodda vazirlik ham Sardobadan kelayotgan kanal urilyapti va bizga suv kelish to'xtatilyapti. Lekin aloqasi yo'q deyapti. Qanday aloqasi bo'lmaydi? Va deyapti, sizni o'sha kanalga murojaat qiling deydi. Kanal menga to'lab berish kerak ekan, lekin kanal men bilan shartnoma qilmagan ekan. Xullas, mana shunaqa bahonalar. Men bir narsa hamisha shu yuqori turuvchi organlarga iltimos qilib qolardim. Biz mana shu patent olayotganda, ya'ni guvohnoma olayotganda O'zbekiston Respublikasi Davlat xizmatlari agentligi nomini eshityapsizmi? Davlat xizmatlari agentligidan olamiz ruxsatnoma. Bu degani уже davlat agentligi bizni himoya qilish kerak emasmi bu? Yana to'g'ri gapirayotgan bo'lsam bu, lekin mana shu shunday deb bilaman va o'ta bilimli insonlar bor. Mana Adliya boshqarmasi, Adliya vazirligi, iltimos mana shu narsani bir o'rganib chiqinglar. Bunda qani davlatning strukturasi, qani davlatning himoyasi tadbirkorga?
nisbatan. Meni zararim endi qoplab berilmayapti. Uni ustiga chopaman bankda siz bilan o'rtada shartnoma qilayotganda nima force major degan narsa yo'q ekan, men birinchi marta eshitmagan, hech qiziqmagan ekan bu narsaga. Boshim ishim tushmagandan keyin tushunmayman ekanda. Force major degan narsa qo'yilmagan deyapti. Bu o'rtalaringizda force major bo'lganda ham to'lab berilardi deb. Bu men shartnomani rus tilida qilingan bo'lsa. И менге мана шундай ҳолат бўйича тушунтирилмаган бўлса. Ва мен бир юристлар билан гаплашсам, ўзи асли деяпти, форс мажор кўрсатилмаганлиги учун у шартнома бекор қилиниш керак эди деяпти. Адлия буни кузатувга олиш керак эди деяпти. Бу ерда адлия ҳам айбилади. Мен энди у одамларнинг фикрини айтяпман. Шу бўйи мана мен сарсонман, ҳурматли блогерлар, журналистлар, мана шу Men ham sizlar qatori blogerman. O'z fikrlarimni ijtimoiy tarmoqlarda bildirib boraman. Biron joyda ishlay olmayman, sababi xastaliklarim bor. Nu nohaqlikni ko'rsam chidolmayman. Nima qilay? Shunaqa man birdan asabiylashaman, qon bosimim ko'tarilib ketadi juda tez. Ana shuning uchun hozir juda xafa bo'layotganim, davlat maslahatchisi inobatga olinmaydigan so'zlari inobatga olinmagan davlat qanaqa davlat bizda? Davlat maslahatchisi aytyapti, prezident nomidan gapiriladi-ku. Nahotki o'sha insonning buyruqlari, qonunlari rahbarlar, ya'ni hokimlar, mana shu banklar, sug'urtalar, xullas mana shu davlat xavfsizliklari uni inobatga olmasa qanday qonun bizda? Demak, unda bizda qonun ustuvorligi yo'qmi? Lekin oddiy fuqaro kimnidir haqorat qilib qo'ysa ana bosadi. Mana endi yana bitta suvano kelyapti. Mana shuni ham juda xafa bo'ldim. Endi oldin tuman sudi ko'rib chiqsa, viloyat ko'rardi kassatsiya bilan, keyin nazorat tartibida ko'rilardi viloyat respublikali suni ham yo'q bo'ldi. Bu degani tamom deganida endi o'ldi degani endi umuman yo'q bo'ldi degani qonun umuman bir barakayiga kirib ketdi degani edi. Endi hech dardingizni yuqori tashkilotga yetkaza olmaysiz. Shunday bo'lyapti meni fikrim edi. Bu men shaxsiy fikrim. Ana endi mana hozir bank harakat qilyapti meni narsalarimni o'sha qo'yilgan zalogimni tortib olishga. Yugurib yurdi, 1-2-3 marta ogohlantirish berdi, asabimni o'ynab kelib olgandan keyin bermaysiz, to'lab qo'ymaysanmi deb sensiraklayapti, lekin yo'q, men faqat bor yo'q nogironlik to'g'risida pensiya olaman, shu ishlaydigan joyim yo'q bo'lsa tushunmaydi. Qayta o'sha paytda davlat maslahatchisini oldi, boshqachalar va'dalar berdi ular, lekin hech qaysini qilmadi. Rahmat hurmatli do'stlar, mana shu yordam beringlar, mana shu nega endi oddiy tadbirkorning gapi hech yerda inobatga olinmaydi, hech kim eshitmaydi. Buxoro prokurorini hamma mana dod deb tarqatishdi, lekin menikini hech kim tarqatgan ham yo'q, eshitgan ham yo'q. Davlat rahbarlari kelib bir og'iz ko'ngil so'rab kelganda ham mana shu chizmalarni qilib o'sha o'sha tergovchilar kelganda ham biroz haqiqat bor deb hisoblar edim. Shu iltimos mana shu so'zlarimni inobatkor blogerlar tarqatib yuboringlar, iltimos mana shu videoni shu hurmatli prezidentimizga yetib borar, balki bir adolat tantana qilib meni zararlarim qoplanib qolar. Rahmat sizlarga.